Platon g'or hikoyasi bor faylasufni g'orga kirsangiz deydi balki eshitgandirsiz avvalham jonli efirlarda bir bu haqida aytib o'tgandim e, g'orga kirsang deydi g'orni ichida de, hech qachon tashqarini ko'rmagan odamlar bo'lsa deydi oyoqlari kishanlangan qo'llari kishanlangan bo'yinlari kishanlangan odamlar bo'lsa deydi sen deydi ular deydi ko'rgan narsa yagona narsa shuki deydi orqasida yonib turgan olovnidan kelgan nur ularga tushib ularni soyalari g'orni devorlariga tushgan va ular tug'ilgandan buyon ko'rayotgan yagona narsalari o'sha g'orni devorlaridagi o'zlariga tegishli bo'lgan soyalar deydi hmm? soyalar sen borsang qarang majburlab uni o'rnidan turg'izsang majburlab o'zingga qaratsang va yana majburlab tashqariga surib chiqarsang mana shu yerda majburlab so'zi uch marta ishlatiladi qarang majburlab turg'iz majburlab o'zingga bur va majburlab tashqariga chiqar bekordan bekorga uch marta ishlatilmaydi gohida insonlarni bir narsaga majburlash kerak bo'ladi masalan bizni boshimizdagilar ya'ni bizga ish berganlar yoki ustozlarimiz yoki oilada otamiz onamiz akalarimiz opalarimiz bizga bir narsani yoki maktabda ustozlarimiz majburlar ekan bu majburlanish bizga yoqmaydi nafsimiz yomon ko'radi buni lekin ularni majburlashdan maqsadi bizga bir ziyon berish emasedi u bizni g'ordan chiqarish edi bizni turolmayotgan joyimizdan turg'izish edi qaralmayotgan tomonimizga qaratish edi chiqolmayotgan joyimizdan chiqarish edi endi chiqarar ekan siz uni g'ordan chiqish ikki xil bo'ladi ichkaridan tashqariga chiqadi yoki pastdan yuqoriga chiqadi bu g'ordan chiqishda ikkalasi bola ham bo'laveradi ham ichkaridan tashqariga ham pastdan tepaga endi g'orda hech qachon yorug'likni ko'rmagan odam g'ordan chiqarkan birinchi sodir bo'ladigan voqea nima birinchi sodir bo'ladigan voqea uni nima bo'ladi ko'zlari qamashadi nimadan yorug'likdan har doim biz bilmagan narsalarimizni bilarkanmiz bilmaganimiz mavzulardaga duch kelarkanmiz bizni aqlimiz qamashadi fikrimiz qamashadi qabullanishimiz qamashadi lekin sekin sekin u narsalar davomiy bo'lgani sari biz unga o'rganamiz masalan g'ordan e, ilk chiqqan odam quyoshga birdan qaraolmaydi nega chunki ko'zlari o'rganmagan unday yorug' narsaga qarashni balki u oyga e, qarar balki oyga ham qaramas oyni suvdagi aksiga qarashdan boshlar birozdan keyin ko'zi oyni suvdagi aksiga o'rganadi keyin oyni o'ziga o'rganadi keyin sekin sekin quyoshga o'rganadi haqiqatlarni qabul qilishga ilmni bilimni yorug' narsalarni qabul qilishga o'rganadi o'zini bir umr haqiqat deb bilgan g'orni ichidagi haqiqatlari haqiqiy haqiqat emasligini kamchiligi borligini dunyoda u bilgan narsalardan boshqa narsalar ham borligini nima qiladi anglab yetadi endi dunyoni kezaman deydi yana o'rganishda davom etaman uchaman deydi ana o'sha payt uni g'ordan olib chiqqan odam aytadi yo'q deydi sen qanday qilib o'zing bilib olding bo'ldimi seni g'orda qolgan sen bilan birga tug'ilgan sen bilan bitta joyda yashagan yaxshi yomon kunni birga o'tkazgan odamlarni unutasanmi deydi yo'q sen endi g'orga qaytib kirasan deydi ularni bitta bitta olib chiqasandi nega bunday deydi biz bir narsaga erishar erisharkanmiz go'yoki biz bunga erishdik bizni kuchimiz bilan bo'ldi bu deb o'ylaymiz aslida unday emas aslida bizga yonimizda kimdir bor edi bizni o'rnimizdan turg'izib qo'ygan g'ordan olib chiqqan oyni aksiga qarashni o'rgatgan oyga quyoshga qarashni o'rgatgan kimdir bor edi hmm? biz uni hammasiga o'zimiz erishmadik va o'zimiz erishmaganimiz uchun bunday xudbinlik olmaymiz biz endi biz erishgan nuqtaga hali yetib kelmagan hali biz bilgan narsani bilmagan g'ordagi do'stimizni unutmasligimiz kerak endi uni oldiga nima qilamiz qaytib kirishimiz kerak endi keyingi savol ko'zlari yorug'likka o'rgangan quyoshga bemalol qarashga o'rgangan oydin ma'rifatli biri g'orga qaytib kirar ekan ko'zlari nima bo'ladi yana qamashadi endi nimadan qamashadi endi qorong'ulikdan qamashadi bilimli odamlar bir narsani tushunib olib bilimsiz odamlarni davrasiga kirsa xuddi ana shunday qalblari qamashadi lekin sabr qilish kerak ularni ham ularga chiqib endi ey do'stlar bu g'or yolg'on ekan tashqarida haqiqiy hayot bor ekan bilim bor ekan ma'rifat bor ekan yuringlar birga desa boyagilar ishonadimi unga darrov ishonadimi ishonmaydi nega ishonmaydi chunki ular u aytayotgan narsalarni hech qachon tushunmaydi chunki ko'rmagan chunki bilmagan chunki eshitmagan birinchi marta eshityapti qanday qilib darrov qabul qilsin bizni yonimizdagi ge... <coughs> yo'lini biroz yo'qotayotgan yoki haqiqatlarni qabul qilmayotgan ha? hayot haqiqatlarini mensimay yashayotgan odamlar ham xuddi shunday o'shaning uchun rivojlanishni eng katta omillaridan biri men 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 deyishdan voz kechishdir biz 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 deyishdir biz degan odamlargina yangi nuqtalarga ko'tarilishi mumkin siz o'ylamang tog'ni tepasiga men chiqaman deb va chiqsam eng katta yutuqlarga erishaman e, deb yo'q biz yillar davomida qiynalib azob chekib qo'llarimiz tikonlarga e, nima bo'lib tizzalarimiz shilinib chiqqan o'sha tepalikda ming yildan beri chumoli yashaydi million yildan beri pashsha uchadi u yerda ya'ni biz o'sha azoblar bilan chiqqan joyda ya'ni biz bir narsalarga erishdik deb qilgan katta katta o'zimiz uchun qo'ygan marralarimizni baholarimizni odamlar ancha bo'lgan o'shaning uchun men yetib boraman men oshib ketaman men tezroq yuraman yo'q biz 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 har bir jamoani rivojlanishi bizga bog'liqdir